Keling, aka. Hormanglar. Go'sht kerak edi. 5 ta qo'shnim bor edi, kam ta'minlangan. O'shalarga ehson qilmoqchi edim bayram oldi. Alohida alohida qilib 1 kilo 1 kilodan tortib bersangiz yaxshi bo'lardi. Bo'ldi, ro'zg'or bob qilib beraymi? Albatta. Xo'p. Aka, chiroyli qilib solib beraman, baraka toping. Sizdagi saxiy insonlar ko'paysin. Go'sht yemayotganlar go'sht yerkanda. Hozir aka, 1 minut. Assalomu alaykum. Keling, aka. Aka, mana buni qo'y go'shti bo'lsa 1 kilo topib bering. Xo'p bo'ladi. Aka, go'shtni qo'shib yog' ham olsangiz bo'lardi. Ha, Xursand bo'lishardi. to'g'ri aytasan ukam. Ehsonga yog' ham qo'shib olgan yaxshi, ro'zg'origa bari ishlatishadi. Xo'p, ovolaman, ovolaman. Xo'p. Qaranglar, yarim kilo go'sht so'rayaptilar. Aka, keldingizmi mana? Go'shingiz tayyor. E, rahmat. Joningiz sog' bo'lsin, aka, kelib turing. Ehsonga sherik bo'ldingiz siz ham. Yaxshi, bilmagani yaxshi bo'ldi. Har bitta klientdan 300 grammdan go'sht undirsam, bugun jek bo'larkan-da. Ye, boya klient kirib kelyaptilar. Tarozidan urib qo'yganini bilib qolgan bo'lsa-ya. Keling, aka. E, boy telefonga chalg'ib 5 kilo go'sht pulini bermasdan ketdimman. Hozir yoningizdagi do'konga kirib, yog' olsam, qarasam puli turibdi. Mana bu o'shani puli. Salomat bo'ling, yaxshi ishlanglar. Boya 300 gramm go'sht undirib olaman deb 5 kilo go'shtga tushib qo'yishimga sal qolibdi-ku. Birovni haqqidan qo'rqmagan odam ertaga o'z haqqini talab qila olmas ekan. Birovni haqqi birovga buyurmas ekan.